sizlarga boylik va boysiz uyni videosini olib beraman. Hozir birinchi bo'lib boylik uyda ko'proq odamlar almaz blok ishlatishadi. Birinchi tepasiga birinchi ular himoya qobig'iga TNT qo'yishadi. TNTni qo'yamiz. Bizga hozir teleskopga unchalik katta uy kerak emas. Va siz boy uyda yashaysizmi yo kambag'al uyda yashashingizni izohlarda qoldiring. Mana va bizga shuncha yetadi. Va ustiga almos o'qdevor pasdan bo'ladi. Mana va shunday bo'ladiki, mana sekin hammasini qilib olamiz. Almozlarni qo'yib turib, endi o'qdevorni qilamiz. O'qdevor mana shunday holatda bo'ladi va mana shunday qilib qilaverasiz. Qilgan holatda mazza qilib qimirlasangiz ham bo'ladi, lekin men video olayotganim uchun sekin qurishga vaqt yo'q. Men hozir ko'chadaman. Ko'cha shamol o'ta ham ovozim eshitilayotganini izohlarda qoldiring. Va sekin hammasini qilib bo'lgandan so'ng mana endi men hozirga o'qdevorni qilib va tepasini qilib bo'lgandan so'ng videoni to'xtating. Do'stlar, mana uyimiz ham bitta. Endi biz sekin mana ko'ramiz. Tepa almos, tepa oltin, pasti almos. Sekin endi uyni ichini bezatganim yo'q. Faqat uyni ichi yorug'roq bo'lsin, mana shunaqa blokli chiroq qo'ydim. Bu blokli chiroqni men juda yaxshi ko'raman. Bu blokli chiroq nezarda bo'ladi. Survivalda ham qilsangiz bo'ladi. Bu chiroqdan bemalol xohlaganingizni qo'yib, xohlagan joyingizga qo'ysangiz bo'ladi. Bu bizning boylik uyimiz edi. Endi sekin yotaqni qo'yib uxlaymiz. Qani ketdik. Uxlaymiz. Mazza uxladim. Men bitta uyni qurib yomon charchagan ekanman. Va endi sekin ikkinchi uyimizga o'tamiz. Ikkinchi uydagilar esa bunaqa narsalar kerak bo'lmaydi ularga. Ularga xavfli yo xavfsiz narsa bo'laveradi. Shuning uchun ular o'rtacha bu. Men kambag'al borman, boy va kambag'alman. Faqat bu o'rtacha ham bo'ladi buning ichida. O'rtachadagilar esa hechcha uyim chiroyliroq bo'lsin deb mana shunaqa teraklik blokdan ishlatishadi. Mana bular anaqa hisobini oladi. Va eng kambag'al esa juda hisobni ham oladi. Mana sekin uyni quramiz endi. Qani ketdik. Uchta bo'ldimi? Mayli, yo'q, uchta kerak. Biz vaqtimiz ketadi, shuning bizga uchta yetadi. Mana sekin uyni o'qdevorli bu. Mana sekin qilamiz. Iznasi yo'q ketibdi. Iznasini kesib yuboraylik. Kerak. Mana sekin. Endi qanaqa bo'ldi? Mayli, bizga shu ham mayli bo'laveradi. Sekin bu yer uzun qilmasligimiz kerak buni. Uzun bo'lgisi ham bo'lmaydi uyimiz. Mana shu
ularga ham bo'laveradi. Nima unchalik kichkina bo'lsa ham ixchamgina uychamizni qurib qo'ya qoldik. Mana sekingina uyimizni qurdik. Hani endi bu uchinchi bu ammo nimaga boylik deyapman. Hani hop qo'ydik. Mana sekin hop endi ichkarisini bir ko'rib boramiz. Uyimizni ichkarisidan endi tomosha qilamiz. Xotira deyiladi. Faylni o'chirib bosib qo'ya qolamiz. Voy, rosa shu paytda telefon